Omon bo'lsin Akmal polvon. 8 marramiz chopilyapti. 8 marraga harakat qilamiz, do'stlar. Dinar Tekstil Hurmatullo ukamizni Aziya nominotlari bilan, Hurmatullohni Aziyasi bilan yuqori marramiz polvoni chempion polvonlarimizda Akmal polvon. Unda bunda boyni qizi mana shunda sol. Ko'ramiz nima chiqadi. Uradi lekin o'zi oladi. O'zi olsin. Och. Xalq ko'rsin nimaligini. Biz monopoliyaga qarshimiz. Nima solim chiqsa, shuni olasan. Nasib qilganini olasan. Yettinchi marramiz yuqorisiga chempion polvonlarimizdan Akmal polvon omon bo'lsin. Akmal polvon. Sarkaga marra qilgan polvonimiz Akmal polvon. Akmal polvon omon bo'lsin. Qo'lingni ehtiyot tutib tursang bo'lardi sen hamchi. Tuzalmasdan chopasan uloqni. Qani chopamiz, do'stlar. 7 marramiz yuqorisiga Dinar Tekstil Hurmatullo ukamizni Aziya nominotlari bilan Andijon Xo'jabodni polvoni, Andijon Xo'jabodni farzandi Akmal polvon omon bo'lsin. Sarkaga marra qilgan polvonimiz Davron polvonni shogirdi. Omon bo'lsin. Qani chopamiz, do'stlar. 8 marramiz chopilyapti. 8 marra solimlari. Ko'ramiz qaysi polvon, qaysi ot o'zimizga bu nasib qilishini. Qani chop, polvon. DJ sho'xidan qo'ying. Polvonlarga motivatsiya beramiz. Zar bo'lsang, baxt ichida.